Urojay boshlandi, xudo xohlasa. Tasmalar chiqyapti, xudo xohlasa. Gulsar. Suvchilar. Xudo xohlasa mana. Suvchilar chiqyapti, xudo xohlasa. Mana bu moda, mana bu mana bu bolasi mana. Mana shu moda gribun. Shundan chiqdi. Xudo xohlasa. Mana otasi. Xo'p, mana shu tasmani nari gribun. 3 soat, 4 soat yuradi bu. Mana shu tasmani moda nari. Mana shularni bolalari mana. Mana buni anaginoskasi mana. Bu yoqda mana gulsarlar chiqaryapti bola, xudo xohlasa. Tasmalardan chiqyapti. Xudo xohlasa, piskunlar serob. Piskunlar. Mana bu yerda yana bitta 4 soat, 5 soat yuradi mana shu suvcha. Dumaloq bor. Bu ham mana tuxum bosib yotibdi. Ha, birinchi bolalari mana. Mana shu ikkita. Mana bu gulsar ham qattiq вообще. Seriya mana. Mana shuni otasi. Bu ham juda qattiq. Красавчик suvchilar chiqyapti. Bittasi sapushka chiqib qoldi, bittasi paypoli beryapti.